Assalomu alaykum, O'zblog YouTube kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Kamina Quvonchbek. Bugun sizlarning e'tiboringizga Toshkent shahrining Sergeli tumanida joylashgan 1-3 sotkadan iborat bo'lgan hovli xonadonimizni ko'rsatib o'tamiz. Mahalla qismidan Xonobod, Beruniy ko'chasi orqali kirib kelamiz. Xonobod, Beruniyning metro stansiyalari ham juda ham yaqin joyda joylashgan. Xonadonga mahalla orqali kirib kelganimizda to'g'ridagi xonadonimiz bo'ladi. Mana shu ikki tomonga ochiladigan temir darvozalar orqali xonadonga tashrif buyurishimiz mumkin. Hozir bu yerda ustalar ishlashmoqda. Sizga xonadon 100% bitkazilgan holatida topshiriladi. 1-2 kunlik ishlari qolgan. Xudo xolasa bularni bitkazib beramiz. Demak, hovli qismiga kirib kelganimizdan so'ng yerlarga burchatkalar terib qo'yilgan, juda ham go'zal holatda bo'ladi. Fasadlari traversing qilingan 2 qavatli xonadonimizni ko'rishingiz mumkin. 1-3 sotkada mana shunaqangi juda ham go'zal holatda tushgan xonadonimiz joylashgan. Undan tashqari bizda sotiladigan 4 sotkali yerimiz ham bor. Bu ham Toshkent shahrining Sergeli tumani Xonobod ko'chasida joylashgan 4 sotkali yerimiz ham sotiladi. Xonadonga kirib kelganimizda mana bu o'ng qo'limizda rakvina qo'ysangiz bo'ladi. Suvlarimiz chiqarib qo'yilgan. Yerlarga aytib o'tganimizdek burchatkalar terib qo'yilgan. Yomg'ir suvlari trap orqali kanalizatsiyaga chiqib ketishligi uchun bularning sharoiti ham qilib qo'yilgan. To'g'riga o'tadigan bo'lsak, mana bu joyimiz podvolga tushib ketadigan qismimiz, mana bu joyimiz podvolning yuqori qismi bo'ladi. Bu yerda tapchan o'rnatsak bo'ladi va mana bu joyda yozgi kuxnyani davom ettirsak bo'ladi. Gaz, svet, suv xonadonimizda mavjud. Xonadonning o'zi esa pishiqishda qurilgan, yer sathidan 1 metr yuqoriga ko'tarib qo'yilgan, tomlari lummos qilib yopib qo'yilgan, juda ham go'zal holatda high-tech uslubida qurilgan xonadonimiz bo'ladi. Endi hovli tarafidan xonadonga ham tashrif buyuramiz. Mana hovli qismidan ham xonadonga tashrif buyurdik. 2 qavatdan iborat bo'lgan xonadon bugun sizlar e'tiboringiz markazida. O'ng tomonimizda mana shu zina orqali 2-qavatga ko'tarilishimiz mumkin. 1-qavatdagi xonalarimizni esa mana shu koridorcha orqali o'tishimiz mumkin. Zinaning ostki tarafida katiolni, boylerni xonamiz joylashgan bo'ladi. Yerlariga buyurdi kafel to'shab qo'yilgan. Xonadonning hamma xonasida tepli pol tizimlari o'tkazib qo'yilgan. Bu duch kontra katiolimiz gaz orqali ishlaydi va xonadondagi barcha issiq suv tizimini mana shu joydan boshqarishligimiz mumkin. Endi xonalarimizga to'xtaladigan bo'lsak, kirganimizda mana bu chap qo'limizda juda ham kattakon bo'lgan oshxona qismimiz joylashgan. Keyingina ko'rib turganingizdek, moyishi aboylari, to'rimizda fartuk qismimiz bor, havoni so'rib olish uchun vidishkalar o'rnatadigan joylarimiz bor. Patologlarimiz balangini finishni holatida adashmasam 3 metrlarni tashkil qiladi. Tochni svetilliklari va o'rtada qandil o'rnatishingiz mumkin. Bu yerda ham cho'pli pol tizimlari o'rnatib qo'yilgan. Mana bu farchi qismining ostki tarafi kafel qilib qo'yilgan. Qolgan qismlari esa bu yerda tarkib to'shab qo'yilgan. Hovliga qaragan plastik profilli derazalarimiz o'rnatib qo'yilgan. Bu tarafimizda mana shunaqangi kattaligidagi oshxona qismimiz bo'ladi. Mana shu oshxonaning o'zi ham, agar adashmayotgan bo'lsam, kamida bir 15-16 kvadrat metrlarni tashkil qiladigan oshxona qismimiz bo'ladi. Demak, koridorga qaytib chiqamiz. O'ng qo'limizda bizda mana bu umumiy sanuzel xonasi bo'ladi. Kengini ko'rib turganingizdek, bu yerda ham cho'pli pol tizimlari o'rnatilgan bo'ladi. Vanna, rakvina, unitas o'rnatib beriladi. Cho'pli pol tizimlarini esa mana bu joydan boshqarishimiz mumkin. Havoni so'rib olish uchun vetishkalar o'rnatib qo'yilgan, kengina va balangina qilib qo'yilgan mana shu sanuzel xonamiz hisoblanadi. Juda ham go'zal bo'lgan eshiklarimiz o'rnatib qo'yilgan. Keyingi xonalarimizga o'tadigan bo'lsak, 1-qavatda 2 ta xonamiz bor. Mana bu 1-xonamiz. Buni bemalol yotoqxona o'rnida ishlatsak bo'ladi. Yon hovlichasi ham bor, havoning yaxshi aylanib turishligi uchun. Demak, patologlari 2 qavatdan iborat. O'rtasida LED lentalar o'rnatib qo'yilgan va o'rtada qandil o'rnatishlari mumkin. Mana bu joyda konditsionerni o'rnatib olamiz. Adashmasam, bu yerda 4,5 metrga 4 metrni tashkil qiladigan bu yotoqxonamiz hisoblanadi. 1-qavatda joylashgan mehmonxona uchun mo'ljallangan qismimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu mehmonxonaga mo'ljallanib qo'yilgan qismimiz bo'ladi. Yon hovlichaga qaragan deraza eshiklari bor. Mana shu xonamiz, agar adashmayotgan bo'lsam, 5 metrlarga 4 metrlarni tashkil qiladigan kengina bo'lgan mehmonxonamiz hisoblanadi. Bu yerda ham patologlarimiz 2 qavatdan iborat, o'rtasida LED lentalari bor va mana bu joyda qandil o'rnatib qo'ysak bo'ladi. Demak, televizorni esa mana bu joyda o'rnatsak bo'ladi. Polimizda tarkib to'shab qo'yilgan cho'pli pol tizimlari orqali xonadonimiz isitiladi. Devorlarimizda esa juda ham bejirim bo'lgan mehmonxonaga mos qiladigan moyish aboylarimizdan iborat. Aytib o'tganimizdek, mana bu orqa hovlichaga chiqadigan qismi
ochiladi. Bu havoning yaxshi aylanib turishligini ta'minlaydi. Bu yerda ham trap o'rnatib qo'yilgan, yomg'ir suvlari trap orqali kanalizatsiyaga chiqib ketishi mumkin. Bu hozir bizani birinchi qavatimiz edi. Endi esa ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Mana shunaqa zinalar orqali va mana shunaqaki uzunasiga tushgan yorug'qina bo'lib turishlik uchun mana bu zinaning yonidan oynalarimiz ham bor. Xullas, mana bu zinalar ham to'liq sizga bitkazilib beriladi. Xavfsizlik uchun temir panjaralar o'rnatib beriladi. Mana bu joylarda o'zini spesial mana shu zina uchun mo'ljallangan taxtalardan o'rnatib qo'yiladi. Mana bu ikkinchi qavatimizga ham ko'tarilib oldik. Aytib o'tganimizdek, zinalarimiz 100% bitkazib beriladi sizga. Mana bu ikkinchi qavatimizni svetilniklari bo'ladi. Tushli svetilniklar o'rnatilgan. Hovliga qaragan bu yerda derazalarimiz bor. Bu yerda ham tartib to'shab qo'yilgan va mana shu koridor orqali xonalarimizga o'tishimiz mumkin. Demak, yuqoriga ko'tarilganimizdan so'ng o'ng qo'limizdagi xonamiz bu umumiy sanuzel xonasi bo'ladi. Tepli pol tizimlari o'tkazib qo'yilgan. Qolgan xonalarimizdan xohlasak spalni o'rnida, xohlasangiz bittasini mehmonxona o'rnida foydalansak ham bo'ladi. Chap qo'limizdagi bitta xonamiz mana shunaqangi xonamiz bor. Bemalol uni mehmonxona o'rnida ham ishlatsak bo'ladi, yotoqxona o'rnida ham ishlatsak bo'ladi. Hovliga qaragan derazalari bor. Kengini ko'rib turganingizdek bu yana bir yotoqxonamiz. Va yana bir yotoqxonamiz. Mana bu joydan chiroqlarni boshqarishligimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, yorug'qina. Juda ham bejirim aboylardan foydalanib qo'yilgan. Toshkent shahri Sergeli tumani Xonobodning Beruviy mahallasi joylashgan 1-3 sotikdan iborat bo'lgan juda ham ko'p xonali, bu yerda 5 ta xonamiz bor. Bundan tashqari oshxonamiz bor, 2 ta sanuzel xonamiz bor, podval qismimiz bor. Kichkinagina bo'lsa-da hovlichamiz bor bo'lgan xonadonni ko'rsatib o'tdim. Xohlasangiz bizda 4 sotiklik yer maydonimiz ham bor. Uni ham sotib olishingiz mumkin. Ekran ostida telefon raqamlarini qoldirganmiz. Marhamat qo'ng'iroq qilib, mana shu xonadonlardan birini sotib olishingiz mumkin. Sizlar bilan Uzbot YouTube kanali va Kamina Quvonchbek bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.